hozir 2022-2026 bo'yicha gaplashyapmiz davlat dasturi bo'yicha, lekin 2016-2021dan beri ham juda qarzimiz ko'p edi. Mana masalan davlat tili to'g'risidagi qonun umummilliy muhokamaga chiqdi, boshqa bo'ldi. Parlament o'zida yo'qolib qoldi. Kulgili bir nimalardan bittasi. İkincisi, NNT'ler kodeksi degan narsa bor. Bu bizning hayotimizda, endi hayotimizda katta usuy bir qismi masalan nodavlat notijoratlar haligi kodeks qilyapmiz dedik. Ko'p joylarda gapirildi, ko'p joylarda hal qilindi. Bu kerakdan ortiqcha reklama qilindi. Biz bu demokratiyaga o'tib ketdik degan, lekin hozirgacha yo'q. Keyin juda katta bitta narsa bor edi, yana biz esimizdan chiqib ketmasin deb aytib qo'yib turib, har majlisda aytib qo'yaman. Jamoatchilik palatasi tuzmoqchi edik. Bunu dokumentlar chiqdi, farmonlar turibdi hozir. Vazifalar yuklatilganida bilmayman, unga bir nomzodlar chiqdi. Kim bo'larmish buni? Ministri, vazirlikka tenglashtirilarmish, falon qilarmish. Yo, vazirlik ko'payib ketdi deb uyalishyaptimi bilmayman. Qanaqadir bir bu narsalarni Bobur aka menimcha eslatadigan payt keldi, chunki biz hozir agar 2016-21 ni yopib ketaveradigan bo'lsak 22-26 ham xuddi shunaqa bo'ladi-da, keyin 26-32 chiqib ketadi. Shunday ekan, endi bu eski narsalarni eslatib turish kerak doim. Chunki mana bu uchala narsa nihoyatda katta narsa. Davlat tili bo'yicha qonun bu strategik ahamiyatga ega bo'lgan. Davlatimizni, millatimizni, umumiy davlatchiligimizni nimalardan bittasi. Mana qaysi kuni Oliy Majlisda ham shu gap bo'ldi. 20 minut, 30 yarim soat bittasi gapirdi, tushunmadik nima degan. Yo bor deyish kerak, yo yo'q deyish kerak, yo biz qaytdik bu axtimizdan deyish kerakmi? Misolda masalan, shuni jamoatchilikka to'g'ri yo'naltirilsa, misol, qonun qabul qilinmadi, rad qilindi deyilsa bo'ldi. Shunga qarab, nima deydi, biz ham keyingi yig'ilishlarda boshqa narsalar haqida gapirardik. Mana shu 3 ta narsani eslatmoqchiman. Eslatmoqchiman, iltimos, mutasaddilarga mana shu narsalar bo'yicha savollar tashlaylik. Endi bu iqtisodiy masalalar endi dahshat endi u yo'q. Buni gapirib o'tirish kerak emas. Yana bitta narsa bo'yicha aytaman, Umid aka hozir aytib o'tdilar. Tomchilatib sug'orish bo'yicha. Tomchilatib sug'orish bo'yicha 6 ta jinoiy ish qo'zg'atildi. Hozir masalan shu Surxondaryo viloyati, Navoiyda, Qashqadaryoda, boshqa undan tashqari shu qadar katta milliard nimalar qildiki, haligi nima deydi? Faktlar yuzaga chiqdi, ijtimoiy tarmoqlarda chiqyapti, gazetalarda chiqyapti, majlislarda gapirilyapti. Hatto bizda o'sha umumiy tashqi qarzimizni 2.4 milliard AQSh dollari o'sha qishloq xo'jaligi nimalarga to'g'ri kelish, to'g'ridan to'g'ri ko'zib bermachilik bo'lganligi, bu bo'yicha mas'ul shaxslar nima borligi bo'yicha juda katta materiallar bo'ldi, boshqalar bo'ldi, lekin afsus, prokuraturaning organlar, himoya qilish idoralari jim nimagadir. Shuning uchun faqat biz bajarilmaganini emas, shu chora ko'rilish masalasini ham bundan keyin monitorlarimizga nima qilishimiz kerak, chunki har holda yuksalish juda bo'yniga katta vazifalar olgan va juda katta bir lokomotiv tortishga hali nima deydi chog'lanayotgan bitta idora. Rahmat. Aytish kerakki, bizda ham mana shu yaqindagina shu savol muhokama bo'lgan edi. Ya'ni oldingi yillar davomida davlat dasturida belgilangan qaysi vazifalar bajarildi-yu bajarilmadi. Bizda buni hammasini tahlili bor. Men taklif qilgan bo'lardimki, yuksalish milliy harakatini komandasidan, jamoasidan o'tgan yillar davomida qaysi vazifalar bajarildi, qaysilari qolib ketdi, shuni bugungi kun holatiga, chunki shunaqa bo'layaptiki, qaysidir vazifa bir yildan keyin ham qabul qilinib tasdiqlanyapti. Bunaqa holatlar ham bor. Shuning uchun bir mana shu keyingi 10 oylik hisobot qilganimizda oldingi yillarni ham balki biz tahlilini bir muhokamaga qo'yishimiz kerakdir. Ya'ni nechta band bajarildi, nechtasi bajarilmadi. Chunki biz bu yerda shunchaki monitoring o'tkazib bir hisobot berish uchun emas, vazifalarni o'z vaqtida va to'g'ri bajarilishi kerak. Maqsadimiz shu. Mamlakatimiz prezident tomonidan e'lon qilingan mana shu strategiyani va xalqimiz xalq ham mualliflik qilgan strategiyani bajarilishini hammamiz shunga boshqosh bo'lishimiz kerak. Shu ma'noda keyingi yig'ilishga bu masalani ham asqariga ko'tarishni men taklif qilaman.